Shanxay hamkorlik tashkilotining Samarqand sammiti ko'plab tarixiy jarayonlarga boy bo'lmoqda. Jumladan, O'zbekiston Eron bilan turli sohalarni qamrab olgan 18 ta va Xitoy bilan 15 ta hujjatni imzoladi. Xo'sh, u qanday hujjatlar o'zi? Demak, dastlab Erondan boshlasak. O'zbekiston Eron muzokaralari samarali va amaliy ruhda o'tdi. Uchrashuv yakunida hamkorlikning turli sohalarini qamrab olgan 18 ta hujjat imzolandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Eron Islom Respublikasi prezidenti Ibrohim Raisi qo'shma bayonot imzoladilar. Unda asosiy kelishuvlar qayd etilgan hamda ikki mamlakat o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish borasidagi uzoq muddatli vazifalar belgilangan. Muzokaralar yakunida ikki tomonlama bitim va memorandumlar imzolandi. Bular ishbilarmonlik va ilmiy doiralar vakillari hamda sayyohlik guruhlari uchun viza tartiblarini soddalashtirish to'g'risida bitim. Diplomatik pasportlar egalarini viza talablaridan ikki tomonlama ozod etish to'g'risida bitim. 2022-2025 yillarda turizm sohasidagi hamkorlik dasturi. Fan, texnika va innovatsiya sohalarida o'zaro anglashuv to'g'risida memorandum. Bojxona chegarasi orqali tovarlar va transport vositalarining harakati to'g'risida elektron bojxona axborotini almashish to'g'risida memorandum. ITRga oid elektron axborotni almashish to'g'risida memorandum. Fan, tadqiqotlar, ta'lim va texnologiyalar sohalarida hamkorlik to'g'risida memorandum. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish masalalari to'g'risida memorandum. Qishloq xo'jaligi vazirliklari o'rtasida bitim. Sog'liqni saqlash, davolash, ilmiy tadqiqotlar o'tkazish, ta'lim, farmatsevtika va tibbiy uskunalar sohasidagi hamkorlik to'g'risida memorandum. Sport sohasidagi hamkorlik to'g'risida memorandum. Neft, gaz va neft kimyo tarmoqlaridagi hamkorlik to'g'risida memorandum. Chobahor porti orqali xalqaro yuk tashishlar va tranzitni amalga oshirish to'g'risida memorandum. 2022-2024 yillarda Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi hamkorlik dasturi, bandlik va mehnat munosabatlari masalalari bo'yicha memorandum. Shuningdek, Abu Rayhon nomidagi O'zbekiston Sharqshunoslik instituti hamda Eron arxiv tashkiloti va Milliy kutubxonasi o'rtasida ikki mamlakatning Ibn Sino fondlari o'rtasida hujjatlar imzolandi. Endi esa navbat Xitoyga. O'zbekiston Xitoy bilan hamkorlikda korrupsiyaga qarshi kurashmoqchi. O'zbekiston va Xitoy o'rtasida jami 15 ta hujjat imzolandi. Shu jumladan yashil taraqqiyot sohasidagi investitsiyaviy hamkorliklar to'g'risida memorandum. Raqamli iqtisodiyot sohasidagi investitsiyaviy hamkorlikni mustahkamlash to'g'risidagi memorandum. Foydali qazilmalarni o'zlashtirish sohasidagi hamkorlik to'g'risida memorandum. Korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashish sohasida hamkorlik to'g'risida memorandum. Qurilish sohasida hamkorlik to'g'risida memorandum. 2022-2025 yillarda madaniy almashinuv dasturi. Milliy axborot agentliklari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bitim. Samarqand viloyati va Shanun provinsiyasi o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish to'g'risida bitim. Toshkent viloyati va Chunsin megapolisi o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish to'g'risida bitim. Buxoro viloyati va Yunan provinsiyasi o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish to'g'risida bitim. Buxoro va Kunmin shaharlari o'rtasida sheriklik aloqalarini o'rnatish to'g'risida bitim. Shuningdek, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikka doir umumiy qiymati 15 milliard dollarlik kelishuvlarga erishildi va bitimlar imzolandi. Yana bir katta voqelik bu, albatta, Putinning O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Aleksandr Nevskiy ordenini topshirishi bo'ldi. Xo'sh, Aleksandr Nevskiy ordeni haqida aslida nimalar ma'lum? Bu orden Rossiya imperiyasida ham, SSRda ham bo'lgan va hozirgi zamonaviy Rossiyada ham mavjud bo'lgan yagona orden hisoblanadi. Bu orden 1724 yilda Pyotr I buyrug'i bilan ta'sis etilgan. Birinchi mukofotlarni Yekaterina I topshirgan. Ulug' Vatan urushida shaxsiy jasorat va mardlik uchun Qizil armiya qo'mondonlari orden bilan taqdirlangan. Aleksandr Nevskiy ordenining zamonaviy maqomi 2010 yilda tasdiqlangan. Shavkat Mirziyoyev
Aleksandr Nevskiy ordeniga sazovor bo'lgan ikkinchi O'zbekistonlik davlat arbobidir. 1916-yilda Buxoro amiri Said Mir Muhammad Olimxon bu orden bilan taqdirlangan. O'z navbatida Putin tomonidan e'tirof etilgan O'zbekiston prezidenti Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinni ham oliy darajali do'stlik ordeni bilan taqdirlanganini ham alohida e'tirof etish kerak.